Buni qarang. Sig'mayapti. Ko'prikdan ham bosib ketdi mana. Ko'prikka sig'mayapti, ha? Sig'mayapti. Mana qarang, qalay qilyapti. E, bular mollar o'lyapti, usta. Hey, qarang. Mana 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 mollarni qarang. Mana bu yerda oqib. Daryo, daryo bo'lib oqyapti. Valuta. Chorak-Karon Dushanbeni kirish joyi. Dushanbeni kirish joyi. Ostosakni rabeze baka. Hoji ostaki rabeze. To'la zapravkani to'la. Dengiz bo'lyapti, shuncha nima qilamiz? Mana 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 keladi. Narki yo'l to'la, u односторонний yurmaydi. Post. Zapravkalanish to'la yarim metr loy. Mana bular bular kimlar? Roma 2 vaqt. Ha, juda bor. 5 kun bor. Ha, Allohning irodasi sabr bersin inshaalloh. Yaxshi bo'lib ketadi. Hali ming qalla shukur qilinglar, o'zimiz tarafiga yo'q. O'zimiz tomonga bola ko'rdim, u ko'p sal shamoli bor. Agar u ko'p yoqqanga borku, butun dehqonchilarni rosa qilib tashlardi. Qara, magazinlanish to'la suv. Nar taraf dengiz bo'lyapti. Ey, zapravkani ishini qarang, usta, zapravka. Narbek o'zlar akam shu yerdan qaytyapti. Mana suv o'tishni qarang, mana mana bu yerdan o'tyapti. Mana ustidan o'tib kelyapti. Ha, suvni qarang. Ular, ular hovlilari kiryapti suv. Здесь. Здесь. Baloni yordi. Balon ketgan pizza. Shaharda mana Dushanbeni kirish joyiga shunaqa ishlar bo'lgan birodarlar.